Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunday gigant bo'g'oz sovla ishqibozlari. Akalar, bugungi videolarimizga ikki partiya qo'ylarni gigant variantlardan olib kelganmiz. Xudo xolasa shularni sizlarga qo'ldan kelgancha video obzor qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, bitta laykni bosib kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turaverasizlar, xudo xolasa. Akalar, videolarimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. O'zimizni qo'raga kelgan qo'zlar, qo'ylar. Birinchi partiyamizga, akalar, soni 6 dona bo'g'oz variantlaridan. Haqiqiy mana bunaqa toza hisorlari ham bor ichida mana. Bir dona ko'k, bir dona sariq. 4 dona kashtan variantidan so'ragan obunachilarimizga. Yoshlari xo'p 4 tish, 6 tish. Yoshlari. Aksariyat 6 tish, ikkitami, 3 ta 4 tishi bor ichida. Jonivorlar haqiqiy gigant sovliqlar. Bo'ylari 85. Hammasi 85 ga ketaveradi. Mana haqiqiy elegant gigant sovliqlar. Yelinlari ham ancha bilinib qolgan qo'ylar, to'y deb turgan variantlardan. Bu qo'ylarimiz kelganiga 3-4 kun bo'ldi, yeb-ichishlari sinovdan o'tdi. Garantiyalari bor. Yeb-ichishiga, yo'tal kusal, kasal kusalligiga garantiyalarini beramiz. Uylaringga borganda bir hafta sinovdan o'tkazaverasizlar. Hammasi tikka yeru dumbadan. Birorta osilgan solpisi yo'q qo'ylarimizda. Mana shular narxlari ham xudo xolasa yengil qilib chiqarib beramiz qo'ldan kelgancha. Iloji bo'lsa, imkoniyatlaring bo'lsa, qo'ylar tepasiga kirib ko'rishlaring ham, ko'rsalaring ham yaxshi bo'ladi. Realni. Lokatsiyalar tashlab beriladi. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, lokatsiyalar tashlab beriladi. Manzilda aytib o'tdik, iloji bo'lsa kelib ko'rsalaring ham bo'ladi obunachilar. Mana qo'ylarimizni oldi tomonidan ham bir ko'rsatib o'taman. Jonivorlar. Haqiqiy bo'ladigan sovliqlar. Yana bir ikkita, uchtadan xotirjam bolasini olaverasizlar. 8 tishlarini 3tadan, 2dan xotirjam bolasini olaverasizlar. 4 tishlarini yana 4tadan bolasini olaverib, yem olaveradi. Bu rosa kuchiga to'lgan qo'ylar, jonivorlar, haqiqiy bo'ladigan sovliqlar. Akalar, videoni qisqa qilib bu birinchi partiyamizning narxiga o'taman. Narxi 7 million, 6 million 800, 6 million 700 ham yo'q. 6 million 500 ming so'mdan tekis pul berasizlar. Uylaringga chiqarib beraveramiz. Soni 6 dona mana. Jonivorlar, haqiqiy bo'ladigan sovliqlar. 6 million 500 ming so'mdan dastavkalarimiz O'zbekiston bo'ylab Toshkentgacha bepul. Undan yo'g'iga kelishilgan holatda ekrandagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Biz endi ikkinchi partiyamizni ko'rsatamiz. Ikkinchi partiyamizga ham haqiqiy bo'ladigan sovliqlar bor. Obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga soni 4 dona yosh variantidan so'ragan obunachilarimizga. Bu to'talasi ham o'sha birinchi partiyamizda, hop, birinchi partiyamiz cheriklaridan prosta pul yengil yosh variantidan shunaqalardan obunachilar, pul yengil variantlardan bular. Buni oxiridagi ikkitasi mana bu dumbalik bilan mana bu sariq qo'yimiz ikkalovi ikki tish. Tug'sa birinchisiga tug'adi. Mana bu oldindagi ikkita qo'yimiz 6 tishdan endi tish yorgan. Mana qo'ylar haqiqiy gigant sovuqlar. Bularni bo'yi mana ikkalasiniki 80, narigi ikkalasiniki 80 plyusga ketaveradi jonivorlar. Qo'ylar yurishiga bir baho berib qo'yamiz. Obunachilar, haqiqiy bo'ladigan sovuqlar. Mana. Tishlari 6 tishdan mana shu qashqa qo'yimiz tug'ay deb turibdi. Lapillab turgan variantidan so'raganlarga. Haqiqiy bo'ladigan sovuqlar. Yemoq-ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor. Ullaringga borganda sinab olaverasizlar. Haqiqiy qo'ylarimiz ideal holatda. Sog'liqlari joyida, yemoq-ichmog'i garantiyasi bor. Dumbalik, ayiq polvon variantlaridan. Yuzlari o'ta tiniq jonivorlar, qo'ylar qarang. Bu qo'yimiz barrajunga hali hammasini to'kib bo'lgani yo'q, barrajunni o'g'ri. Dumbasini qarang. Tikka yeru dumba, lammillab turgan variantida haqiqiy ayiq polvonni mana bu ham jonivorlar. Mana bulari suyakchan variantidan ikkalasi. Qo'ylar qarang uzunligini. Ikkalovi ham tug'ay deb turibdi jonivorlar. Mana bu ikkala ikki tishi. Ishimizga bo'g'oz qisirligiga bir narsa deya olamiz. 50-50 olaverasizlar, lekin mana bu mana. Jonivor bilinib turgan variantida. Obunachilar, buni videoni qisqa qilib narxiga o'taman. To'talasini bir joyga oling, 6 million 300 ming so'mdan ketaveradi. Birinchi partiyani 6 million 500 ming so'mdan qo'ydim. Ularni 6 million 300 ming so'mdan xayri bor. Telefon qilgan odamga ishi bitadi. Bitta ikkita olaman deganga 100 ming plyusi bor. Ha, sariqni o'zini olaman deysizmi, yo'qsa mana kashtanimi, yo'qsa nari chekkalar ikkalasinimi 100 ming so'm plyusi bo'lib qoladi. 6 million 400 ming so'mdan. Hammasini bir joyga oling, 6 million 300 ming so'mdan ketaveradi. Mana bu ikkalasi ikkita ish. Obunachilar, bugungi videolarimizga shular. Videoda qanday xato kamchilik ketgan bo'lsa uzr so'raymiz. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'linglar. Kanalda bizni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa bundan ham zo'r qo'ylarda olib kelib sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin.